Hayot shunday yaralgan, kim boyvachcha, kim g'arib, kimlar olisga ketgan, o'z rizqini axtarib, kim nochor, kim bemor, davo istar, dardi bor. Hayot shunday dil ozor, nomardi bor, mardi bor. Kim chiroyli yaralgan, ammo ko'zlarida nam, bu 5 kunlik dunyoning doim nimasidirkan. Kimdir o'zidan ajragan, o'xshamagan hayoti 7 osmonga yetar yolg'iz Karimjonning nolasi. Kimdir erta sahardan o'qiydi bomdod namozini, insonga eng yarashgani aslida shu joy namoz. 100 yil azob bo'lsa ham ko'p nolmoq shart emas. Baribir bari o'tkinchi demak dunyo dard emas. Allohim deb yetqizing, osmonga ovozasin, shunda ocha olasiz jannatning darvozasini.